To'rtta mahsulot ko'ryapsizmi? 8 kilogramm вес ketyapti bu yerda. Uchinchi homiladorlik, ya'ni kechikish bo'lgan. Ikkita farzandim bor dedilar. Uchinchisiga уже homilador bo'lyaptilar. 13 yil deganda, 13 yil deganda aynan bizani mahsulotlarimiz sababchi bo'ldi. Endi bu Alloh tomonlama beriladi, lekin baribir ham nimadir sabab bo'ladi. Aynan bizani mahsulotimizda sababchi bo'libdi. Bu yerdan xulosa qilish mumkinki, mahsulot organizmga zarar ta'siri yo'q. Hech qanaqa sizga salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. Bular biologik faol qo'shimcha bo'lgan giyoh o'simliklardan tayyorlangan mahsulotlar hisoblanadi. Bu yerda ham ozasiz, taningiz sog'lom bo'ladi, o'zingiz yosharasiz. Yoshartiruvchi kollagenimizdan ham xarid qilganlar terilar tortib, chiroyli bir xilda ozishchi kollagenni ham birdaniga olib, shu detoks, drenaj, проселек, kollagen, mana shu набор dan shunaqa результат, natija.